Assalomu alaykum ahli YouTube. Siz Akram Uz kanaldasiz. Sizlar bilan men Akrambek Abdullayevman. Do'stlar, bugun yangi video chiqarmoqchi edik. Do'stim Atxambek chiqargan uyni qizdiradigan maslinni pechkani obzorini chiqarmoqchi edik. Yoqsa like bosasizlar, podpisatsiya qilinglar videomga. Yoqsa like bosinglar. Agar bu video qiziq bo'lsa, telefon nomerlarimizni qo'yamiz. Atxambek borib, sizlarga ko'rsatib, tushuntirib beradi. Qanaqa video, qanday qilinadi bu pechka yasab berishim mumkin, tushuntirib yasab beradi. Assalomu alaykum. Mana bu ingilik ataplini qildik. Shu gün mana qildik buni. Hozir ildirganimiz yo'q. Mana bu havo bo'sh yeriydi, buni suv qaynagandan keyin kengaysa bu bo'shkaga o'tadi. Ichiga buni havo bor. Mana past tent 1 kilovat. Mana bu narsa termostat i igrobka. Qizib ketsa kamaytiradi, ko'paytiradi. Xonaning haroratiga qarab igrobka qilasiz buni. Mana shunaqa yangilik do'stlar. Qishloq sharoitida, ayniqsa mana gaz yo'q sharoitlarda mana chugunniga qilsangiz, chugunnining ahamiyati shundan iboratki, sovuqlikni, issiqlikni o'ziga saqlab turadida, to'kdi ham ancha ekonom qiladi. Mana shu 7 qavirg'aga 8 litr antpirs soldik, 8 litrdan ko'proq. Antpirs juda mo'yli narsa, yaxshi ushlab turadi issiqlikni. Juda qulay ekan. Shu narsani qildik. Mana bu narsani narxiga keladigan bo'lsak, mana bu 1 kilovatli tentni 150 mingga oldik. Mana bu havo bo'chkani 40 ming so'mga oldik. I mana bu az bizni shay bola oldik 4ta 5 mingdan. Mana bu tomonda mana havo chiqorgich qo'yganmiz. Mana shu narsa mana havosini chiqorib nima qilib turiladi. Shu uy sharoitida juda qulay va issiqlik zo'r ekan. Popробовать qildik mana shu kun o'zida. Uji uyni ichiga o'tirib bo'lmayapti mana eshikni ochib qo'ygan bachalar. Juda qizib tashay ekan, zo'r ekan. Tuk ham juda ekonom ishni bilayekan, ancha ekonom qilayekan tukdi ham. Shu xullas obshi 230 laga tushdi mayda chuydasi bilan. Chunki mana chugunni batareyani ham topish qiyinroq o'zi. Qayerdan surishtirib topdik buni ham 7 qavirg'alikdan. Mana shunaqa yangiliklar. Keyingi videolarimizda chiqarib boramiz. Podpisatsiya qiling kanalimga. Videolarimizga klass bo'lsang.